Diqqat, O'zbekistonda ta'ziya. Taniqli shaxs bugun vafot etdi. Inna lillahi va inna ilayhi rojun. Assalomu alaykum do'stlar. Siz ham o'z ta'ziyangizni izhor qilish uchun videorolikka bir dona like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Diqqat qiling, Xorazm baxshichilik, dostonchilik maktabining yirik namoyondasi. O'zbekiston xalq baxshisi Qalandar baxshi Ruzumboy Normatov 73 yoshida vafot etdi. Bu haqida Madaniyat vazirligi matbuot xizmati xabar qildi. Ruzumboy baxshi 2001-yilda baxshichilik sohasidagi mehnatlari uchun O'zbekiston xalq baxshisi unvoni bilan taqdirlangan edi. Biz kanalimiz nomidan marhumning oila a'zolariga chuqur hamdardlik izhor qilamiz.